Assalamu alaykum aziz hamiyatlar. Assalamu alaykum aziz muhlislar. Sizga aytar so'zim bor dasturim bilan Kamina To'lqin Qorayev. Bugungi sizga aytar so'zim ko'proq Ukraina atrofida sodir bo'layotgan ba'zi narsalarga sharh berish bilan bo'ladi. Bilasizlar buni juda kuzatib turibman. 2014 yıldan beri. Bugün 14 fevral. Ertege 15, indenge 16. Nima uchun bunu eslatdim? Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Bloomberg deb nomlanadigan bir media holdingning ta'kidlashicha, bildirishicha ertaga 15 fevral kunda Rossiya qo'shinlari Ukraina hududiga bostirib kiradi va aytish joiz bo'lsa 3-chi jahon urushi boshlanadi. Ammo 16 fevral kunda esa urush boshlanadi. Bu Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joseph Bidenning aytganiga ko'ra. Mana shundan kelib chiqyapman. Hozirgi kunda mana shu kecha kunduzlarda Ukrayna hududlaridan ko'plab elchixonalar chiqib ketyapti. Jami bo'lib 41 mamlakatning elchixonalari faoliyatini to'xtatib, Ukrainani tark etishmoqda. Birinchilardan bo'lib Ukrainaning eng yaxshi himoyachisi bo'lgan, Ukraina uchun hamma narsaga tayyor turgan Amerika Qo'shma Shtatlari boshlab berdi. Ular endi butunlay chiqib ketmayapti-yu, Lvovga ko'chirib o'zini elchixonasini o'sha yerda bir muvaqqat bir qo'nimgoh, bir manzil toptirishibdi. Albatta, ularni kulib gapiryapman, chunki hech qanday urush bo'lmasligini, Rossiya qo'shinlari bostirib kirmasligini yaxshi bilaman. Rossiya qo'shinlari nimaga urush boshlamaydi hech qachon. Ular hamma vaqt urushni yakunlashadi. Buni tarixdan bilamiz. Hamma vaqt ruslarga hujum qilishgan, Rossiyani parchalamoqchi bo'lishgan va bitta muvaffaqiyatlisi bu ichkaridan chiqqan bir xoin sharofati bilan Mixail Gorbachyovning sharofati bilan Sovet Ittifoqi boshlanib ketgandi. Boshqa holatlarda bu bo'lmagan. Endi buni yana parchalash harakatlari boryapti. Parchalash harakatlari bu yana ichkaridan bo'lishi kerak. Hozircha unday imkoniyat yo'q, ammo bu harakat bor. Va lekin Rossiyani taraqqiyotdan to'xtatish kerak, taraqqiyot yo'lidan. Mana shuning uchun Ukrainada mana bunday vaziyat yaratilindi. Hozir G'arb juda ko'p qurol yetkazib berdi. Buyuk Britaniya, ki mana Pribaltikadagi bir 3 respublika, yana bo'lsa Amerika Qo'shma Shtatlari, Kanada qayerlardan qurol kelmadi? U qurol turli tuman qurollar bilan ko'mib tashlashdi Ukrainani. Bitta shart bilan, ular Rossiya bilan urushish kerak. Rossiya kirish kerak mana hududi, Ukraina hududiga va buning ichida yaratilgan bir xaosda partizanlar urushlari borishi zarur va Rossiya o'zining bor quvvatini mana shu Ukraina ichida, Ukrainada bir g'alaba qilishga sarflash kerak. Nimandir eslatmayaptim bu sizga. Xotiringizda bo'lsa kerak, albatta Afg'oniston Respublikasida xuddi mana shunday holat yuz bergandi. U 1978 yilda Afg'onistondagi marksistlar hukumatni olishdi va o'sha hukumatning dunyoga kelishiga Afg'onistonda bunday bir yangi bir kommunistik ko'zqarashdagi davlatning bunaqa yo'nalishning paydo bo'lishiga Sovet Ittifoqining mutlaq aloqasi yo'q edi. Mana shu damda shu ish yuz berdi. SSR tabiiyki Afg'onistonning marksistik hukumatini tan oldi. Keyinchalik Afg'oniston ichkarisida
Marksistik hükümetke karşı kuraşlar başlanıp gitti. 9 bor, 9 Mart'ta Afganistan'ın uşa Marksistik hükümeti Sovet İttifakı'dan harbi kontingent kiritishini so'ragan. 9-inchi iltimosidan keyin Sovetlar o'zining kichik bir harbiy kontingentini Afg'onistonga kiritgandi. Sabab Afg'onistondagi mullalar bunga rozi bo'lmadi, yangi hukumatga va bu hukumatga qarshi kurash olib borishayotgandi. Bu ham o'z-o'zidan bo'lmagan deb mening fikrimcha. Men hozir shunday fikrga boraman da, bu endi mening gumonim. Men sizlarga aniq shunday deb ayta olmayman. Afg'onistondagi o'sha marksistik hukumatning kelishiga ham Amerikaning ta'siri bo'lgan. Men mana shunday gumondaman. Ya'ni Afg'onistonda aprel inqilobi sodir bo'ldi. 1978 yilda mana shu hukumat yangi hukumat kelgandan keyin Markaziy razvedka boshqarmasi bular mana xalqni, ayniqsa mana bu mullalarni mana shu rejimga qarshi kurashishga safarbar etdi, qurol bilan ta'minladi. Oqibatda Sovet Ittifoqi Afg'onistondagi bir uzoq davom etadigan surunkali kechadigan urushga kirib qoldi. Bu urushdan so'ng davlat bu yirik davlat yer yuzining oltidan bir qismini egallab olgan davlat parchalanib ketdi. Xuddi mana shu ssenariy Ukraina timsolida yana takrorlashmoqchi. Amerikaliklar shuncha vaqtdan beri yangi bir strategiya yaratishmagan. Mani nazarimda Ukrainada ham mana shunaqangi bir surunkali davom etadigan urushni boshlab berish bilan Rossiyani parchalashmoqchi. Ammo Rus hukumatidagilar, Kremldagilar toza aqlini yeb qo'ygan odamlar emas. Ular tarixni bilishadi, o'tmishni o'rganishgan, qanday xatolarga yo'l qo'yilganligini bilishadi va tabiiyki bu mana bunaqangi qopqonga tushmaydi endi. Lekin bu hududda urush boshlashi mumkin bo'lgan Ukraina harbiylarining o'zi bor. Ularga beriladigan bir komanda bilan komandani albatta prezident berolmaydi. Prezidentga tuqurmoq qo'yishgan, prezident u yerda yo'q ham hatto bir masxaraboz o'tiribdi hukumat tepasida. U nima qilmoqchi bo'layotganligini o'zi ham bilmaydi. Mana shu hukumatni chetlab o'tib, uning qaroridan chetda, uning xohishidan chetda turib mana shunaqangi bir provokatsiyani amalga oshirishlari mumkin yaqin orada. Ya'ni kim Donbassga hujum qilinadi va Donbassga qilingan hujumdan so'ng Lugansk, keyin Donetsk, mana bu yoqlarga qilingan hujumdan so'ng Rossiya aralashishga majbur bo'ladi. Mana shu narsani Rossiya Ukrainaga hujum qildi deb ko'rsatishmoqchi. Biroq bugungi Ukraina hukumati hozircha bunga o'zida jur'at topa olgani yo'q. Ahvol mana shunday turibdi. Amerikadagi mana bu G'arb, mana shu urushqoq G'arb, Amerikadagi harbiylar, hukumati va hokazo Afg'onistondan qanday qochib chiqib ketishganini ko'rdinglar. Bu 20 yil davomida Afg'onistonda bir demokratik davlat quramiz deb shuncha urinishdi, bo'lmadi. Mana shu sharmandalik ham ularni bo'g'ib turibdi. Ayni mana shunday narsa takrorlanmasin degan xavotirlar ham bor ularni. Endi Ukrainaning ittifoqchisimiz, biz Ukraina bilan birgamiz deb da'vo qilganlarning hozir qochayotganlarga qarangda. Ukraina hududi haligi parvozsiz zonaga aylanib qoldi. Buni Ruslar qilgani yo'q, buni Ukrainalarning o'zi ham qilgani yo'q. Shunchaki barcha davlatlar hozir Ukrainaga parvozlarni to'xtatib qo'yishdi, xavotirlanib, urush bo'ladi deb. Urush bo'lmaydi, lekin Amerikaning nag'masiga uchishyapti. Bu ittifoqchilar nega tashlab qochishyapti Ukrainani? Bu yoqqa qarang. Bordi-yu
Donbass'da bir harbiy harakatlar boshlanib ketsa va Rossiya bunga aralashib ketsa, Ukraina xalqining, Ukraina hukumatining o'zi yakka qoladi Rossiyaning oldida. Bu tabiiy. Boshqalar qochib qolyapti. Bular qanaqa ittifoqchi? Mana shundan kelib chiqib, bugungi bir sizga aytar so'zim borini qilyapman mana bu dasturni. Endi o'zbeklarimiz orasida ham mana internet tarmoqlarida kuzataman. Nimalarnidir aytayotishibdi. Ular ham Rossiyani agressor deb atayapti ba'zi hamyurtlarimiz. Amerika Qo'shma Shtatlarida yashaydigan hamyurtlarimiz bor. Ular ham Rossiyani yomon otliq qilib o'tirishibdi. Qani Rossiyani agressiyasi? Amerika harbiylari, NATO alyansi Rossiyaga yaqinlashib keldi. Rossiya ularni oldiga borgani yo'q. Bular Rossiyaga yaqinlashib keldi. Hamma baloni butun bundan qilishyapti. Va o'rtada ukrainaliklar endi Rossiyaga qarshi urushishi kerak. Qaranglar-da, Amerika Qo'shma Shtatlarining manfaati uchun ukrainlar urushishi kerak. Gruzinlar urushishi kerak. Amerika Qo'shma Shtatlarining manfaati uchun Boltiq bo'yidagilar Rossiya bilan urushishi kerak. Nimaga bunaqa? Har kim o'zi uchun urushsa bo'lmaydimi? O'zi uchun. Mayli urushsa Rossiya bilan kuchaytsa. Faqat o'zi uchun. O'zini manfaatidan kelib chiqib. Amerikani emas. Mana shunaqa Anglo-Sakslar mana shunday bir Muğambir, mana şimdi bir Fridgar, mana odamlar da ular. Öz manfaatları yolda başkalarını uğraştırışadı. Şimdi Özbeklerimiz bunge kendi yandaşı şey yaptı. Mesela Amerika'da yaşayarken Özbekler. Amerika Koşma Ştatlar'da azizler kasam yotka bakılarsız. Koşma Ştatlar'ın ya sadaka, Koşma Ştatlar'ın manfaatları, hakozalar, oma 60 yılda oldingi vatanizni esidan chiqarib tashlab Amerika Qo'shma Shtatlari uchun qasamyod qilishingiz kerak va hech qachon Amerika Qo'shma Shtatlari siyosatini tanqid qila olmaysiz. Mumkin emas. Bunaqa qildingizmi sizni chetroq qilib yuborishlari mumkin. Agar bordik grajdanlikni olmagan bo'lsangiz Amerikada hali va uni siyosatiga qandaydir norozi ohanglar bildirsangiz siz chiqarib yuborishlari ham mumkin. Har narsa kutsa bo'ladi. Mana shundan kelib chiqing. Mana bu ittifoqchilar Ukrainani hozir yolg'iz tashlab qochib qolishyapti. Bordi-yu nimadir bo'lib O'zbekistonimiz ham Ukrainaga o'xshab Amerikaning ta'siri ostiga tushib qolsa, holingiz nima kechadi? O'ylaymanki, O'zbekiston hukumatidagilar ham aqlini yeb qo'ygani yo'q va ular ham buni bilib turishibdi. Nima bo'lishligini shu sababdan bo'lsa kerak, Amerika pinjiga kiraman degan harakatlar uchramayapti. Kam. To'g'ri, Amerika paras ba'zi deputatlar bor, Amerika paras odamlar bor xalq orasida. Qo'shma Shtatlardan qandaydir grantlar olib yashayotganlar bor va ular albatta Rossiyaga qarshi so'zlarni ayta olishadi. Aytishadi ham, aytishyapti ham. Lekin nima bo'ladi bu bilan? Azizlar, bugungi sizga aytar so'zim bor dasturimni mana shu yerda yakunlayman. Shunday ekan, biz Rossiya emasmiz, biz O'zbekistonmiz. Va bu o'rinda qaysidir bir tarafning oldiga tushmaganimiz tuzukroqdir. Agar bordi kimdir oldiga tushishni istasangiz, faqat Rossiya bilan birga bo'lishingiz kerak, Rossiya tomonidan turib fikr qiling. Chunki mana shu Rossiya Federatsiyasi bilan birgalikda O'zbeklar ham Ikkinchi jahon urushida g'alaba qilishgan, yaxshi yomon kunlarni birga o'tkazganmiz.
Ana şu tomonlarni o'tmishni bir xotirlab ko'ringda, keyin bir qarorga keling. Mana buni qilib, bo'lar bo'lmas joydan bir qandaydir gaplarni topib, behudaga millatni ham obro qilmaylik. Chunki Qo'shma Shtatlarning ittifoqchiligi hamin qadar. Bular Afg'onistonni rasvosini chiqarib tashlashdi. Afg'onistonliklar ishongandi, mana Talibonlarni quvgandan keyin rasvo qilishdi. Uch oy Iroqni nima qilib tashlashdi. Saddam Husayn kerak bo'lsa bularni ittifoqchisi edi. Endi boshqa davlatlar ham qayergaki bular burnini suqsa, o'sha joy xonavayron bo'lyapti. Qayergaki burnini suqsa. Mana shulardan kelib chiqib fikr qilinglar. Xo'p. Barchalaringizga sog'lik, omonlik tilab, sizlar bilan xayrlashaman. Xayr azizlar.